O'zbekiston va Mo'g'uliston Osiyo qit'asidagi iqtisodiyoti jadal rivojlanayotgan davlatlar. Ikki tomonlama do'stlik va ko'pqirrali sheriklik munosabatlarini izchil kengaytirayotgan va mustahkamlayotgan mamlakatlar. Rasmiy Toshkent va Ulan-Bator ayni paytda buning uchun barcha mavjud imkoniyatlardan foydalanmoqda. Ikki davlat yetakchilarining siyosiy irodasi, birgalikdagi takliflari, qarorlari faol konstruktiv muloqot uchun o'ziga xos platforma bo'lmoqda. 2022 yil sentyabr Shanghai hamkorlik tashkilotining Samarqand sammiti doirasidagi uchrashuv. 2023 yil dekabr Birlashgan Arab Amirliklaridagi iqlim o'zgarishi bo'yicha BMT konferensiyasi doirasida ikki tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalari bo'yicha muhokamalar. Oliy darajadagi muzokaralar sinxronidan tarixiy tashrif joy oldi. Ya'ni Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurilsuxning mamlakatimizga ilk davlat tashrifi. O'zaro hamkorlik kun tartibini boyitish, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqish asosiy maqsadlardan. Ikki davlat o'rtasida o'zaro tovar ayirboshlash hajmini oshirish, tog'-kon sanoati, qishloq xo'jaligi, chorvachilik, yengil sanoat, sog'liqni saqlash, transport, logistika kabi sohalarda hamkorlik. Bu yo'nalishlarda yangi qo'shma loyihalarni yo'lga qo'yish, o'zaro hamkorlikni chuqurlashtirish uchun juda katta salohiyat mavjud ekaniga prezidentlarning ishonchi yuqori. Darvoqa, asrlar osha davom etib kelayotgan madaniy-gumanitar aloqalar bugungi kunda yangi formatda, turli loyiha va dasturlar bilan boy bormoqda. Shunday qilib, 2024 yil iyun oyining muhim siyosiy voqeasi xronologiyasiga to'xtalamiz. 23 iyun kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurilsux davlat tashrifi bilan mamlakatimizga keldi. Poytaxt xalqaro aeroportida Mo'g'uliston rahbari va uning rafiqasini O'zbekiston bosh vaziri va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Oliy martabali mehmon yangi O'zbekiston bog'iga tashrif buyurib, Mustaqillik monumenti poyiga gul qo'ydi. Mo'g'uliston prezidenti va delegatsiya a'zolariga mazkur ansamblning mazmun mohiyati, me'moriy xususiyatlari haqida so'zlab berildi. iyun Ko'ksaroy qarorgohi. Mamlakatimizga davlat tashrifini amalga oshirayotgan Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurilsuxni rasmiy kutib olish marosimi. Qarorgoh oldidagi maydonda faxriy qorovul saf tortdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev oliy martabali mehmonni samimiy kutib oldi va shohsupaga taklif qildi. Harbiy orkestr ikki mamlakat davlat madhiyalarini ijro etdi.
Qodirov Fahriqulov sizni O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz munosabati bilan toplandi. Fahriqulov boshlig'i podpolkovnik Hanikov. Yetakchilar rasmiy delegatsiyalar a'zolarini qutladilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurelsux ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida muzokara o'tkazdilar. Mamlakatimiz rahbari oliy martabali mehmon va rasmiy delegatsiyaning barcha a'zolarini dildan qutlab, Mo'g'uliston prezidentining ilk davlat tashrifi O'zbekiston-Mo'g'uliston ko'pqirrali munosabatlarni rivojlantirishda yangi sahifa ochishini alohida ta'kidladi. Muzokaralar davomida mamlakatlar o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Hukumatlar, vazirlik va idoralar darajasidagi aloqalar va almashinuvlar faollashgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Tovar ayirboshlash hajmi ortib bormoqda. Bugungi sammitga tayyorgarlik doirasida o'tkazilgan siyosiy maslahatlashuvlar samarali bo'ldi. Toshkentda Mo'g'uliston elchixonasining rasmiy ochilishi munosabatlarning yangi mazmun bilan boyishiga yana bir misol bo'la oladi. Siyosiy muloqot va parlamentlararo aloqalarni mustahkamlash, xalqaro tashkilotlar doirasida o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirish, xavfsizlik sohasida aloqalarni faollashtirish muhimligi ta'kidlandi. Mo'g'uliston O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishni to'liq qo'llab-quvvatlagan birinchi davlatlardan biri bo'lgani va tegishli bayonnomani imzolagani qayd etildi. Muzokaralar davomida savdo-iqtisodiy hamkorlikni chuqurlashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Yaqin yillarda o'zaro savdo hajmini eng avvalo talab yuqori bo'lgan mahsulotlar nomenklaturasi va hajmini kengaytirish hisobiga 5-10 barobarga oshirish uchun salohiyat mavjudligi ta'kidlandi. Shu maqsadda hukumatlarga tovar ayirboshlash hajmini oshirish masalalari bo'yicha qo'shma ishchi guruh tuzish, Ulan-Bator va Toshkentda rasmiy savdo uylarini ochish, imtiyozli savdo to'g'risidagi bitimni imzolashga tayyorlash hamda bozor ularga kirish sharoitlarini o'zaro yengillashtirish bo'yicha takliflar kiritish topshirildi. Bundan tashqari ikki davlat poytaxtlarida o'zaro sanoat ko'rgazmalari o'tkazish bo'yicha kelishuvga erishildi. Mo'g'uliston prezidenti davlatimiz rahbariga go'zal O'zbekistonni ziyorat qilish taklifi va samimiy qabul uchun chin dildan minnatdorlik bildirdi. Mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik aloqalar bundan 30 yil avval o'rnatilgan. Bu Mo'g'uliston prezidentining O'zbekistonga birinchi davlat tashrifi. Uxnagin Xurelsux tarixiy ahamiyatga ega ushbu tashrif xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash va mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni har tomonlama rivojlantirishga tarixiy jihatdan ulkan hissa qo'shishini ta'kidladi. Siz va men ushbu yangi tarixiy sahifani birgalikda ochayotganimizdan, ushbu tashrif o'zaro munosabatlarimizni boyitadigan muhitda o'tayotganidan xursandman, dedi Mo'g'uliston prezidenti. O'tgan yillardagi hamkorlik natijalarini umumlashtirib, sheriklikni yanada rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlarini aniqlash, munosabatlarni yangi iqtisodiy mazmun bilan boyitish zarurligi qayd etildi. Mo'g'uliston O'zbekistonni Markaziy Osiyodagi muhim hamkor deb biladi va biz do'stona munosabatlarni har tomonlama mustahkamlash va savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish tarafdorimiz, dedi Uxnagin Xurelsux. Oliy martabali mehmon birgalikdagi sa'y-harakatlar so'nggi yillarda mamlakatlarimiz o'rtasidagi siyosiy muloqotni faollashtirgani, ijtimoiy-iqtisodiy hayotning barcha sohalarida ikki tomonlama hamkorlik jadal rivojlanayotganidan mamnunligini bildirdi. 2022 yilda Samarqand shahrida
mamlakatlarimizning o'zaro diplomatik vakolatxonalarini ochish masalasi muhokama qilingani ta'kidlandi va bizning o'rtamizdagi bu kelishuv amalga oshdi, dedi Uxnagin Xurelsuq. Ushbu tarixiy davlat tashrifi davomida Mo'g'uliston Toshkentda o'z elchixonasini rasman ochish ham katta ahamiyatga ega. Qayd etilishicha, ushbu tadbir Mo'g'uliston O'zbekiston bilan hamkorlikka katta ahamiyat berayotganidan dalolat beradi. Mo'g'uliston prezidenti ushbu davlat tashrifi davomida ikki tomonlama munosabatlarning huquqiy asoslarini mustahkamlashga salmoqli hissa qo'shadigan 10 ortiq hukumatlararo bitim va idoralararo hujjatlar imzolanishini yuksak baholashini ta'kidladi. Bu albatta iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishga yordam beradi. Shuningdek, ikki mamlakatning oliy qonun chiqaruvchi organlari, Mo'g'ulistonning buyuk davlat xurali va O'zbekiston Oliy Majlisi o'rtasidagi sheriklik mustahkamlangani qayd etildi. Bu ikki tomonlama o'zaro munosabatlar rivojiga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari o'rta muddatli sanoat kooperatsiyasi dasturini qabul qilish tashabbusi bilan chiqdi. Hamkorlikning bir qator yo'nalishlari aniqlab olindi. Bu avvalo geologik qidiruv, xomashyo resurslarini o'zlashtirish va qayta ishlash sohasida hamkorlik qilish, shu jumladan bu sohada kadrlar tayyorlashni tashkil etish. Shuningdek, qishloq xo'jaligi va turdosh tarmoqlarda kompleks hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Bu borada Qoraqalpog'iston, Namangan va boshqa viloyatlarda yirik chorvachilik komplekslarini tashkil etish bo'yicha aniq rejalar bor. Mo'g'ulistondan go'sht va uni qayta ishlashda olingan mahsulotlarni import qilish, shuningdek, O'zbekistondan tovuq go'shti, meva-sabzavot va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha takliflar tayyorlandi. Halol standartlarga muvofiq go'sht mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha klaster tashkil etish va mintaqadagi mamlakatlarga eksport qilish rejalari qo'llab-quvvatlandi. Shuningdek, teri va junni chuqur qayta ishlab tayyor mahsulot ishlab chiqarish, meva-sabzavot mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha loyihalar taklif etildi. Bu yo'nalishlarda, shu jumladan chorvachilik sohasida ilmiy tadqiqot institutlari o'rtasida hamkorlik aloqalarini rivojlantirish lozimligi ta'kidlandi. Tomonlar xususiy sektor loyihalarini amalga oshirishga va biznes tashabbuslarini ilgari surishga ko'maklashishga kelishib oldilar. Bugun O'zbekiston va Mo'g'uliston yetakchilari ikki mamlakat biznes doira vakillari bilan o'tkazadigan uchrashuvlarda ular tomonidan yangi loyiha takliflari tayyorlangan. Toshkentda ilg'or texnologik yechimlar asosida zamonaviy diagnostika markazini ochish, yengil sanoat, raqamlashtirish, farmatsevtika sohasidagi loyihalar shular jumlasidan. Yangidan tuzilayotgan ishbilarmonlar kengashining faoliyati va qo'shma biznes forumlari muntazam o'tkazilishi bu boradagi rejalarni amalga oshirishga xizmat qiladi. Kooperatsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash uchun investitsiyalarni o'zaro himoya qilish va soliqqa tortish prinsiplari to'g'risidagi asosiy bitimlar qabul qilinadi. Transport jihatidan o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash maqsadida tashrif davomida havo va avtomobil transportida tashishlar to'g'risida muhim bitimlar qabul qilinadi. Ikki poytaxt o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovni yo'lga qo'yish masalasi o'rganiladi. Shuningdek, eng samarali va qisqa, shu jumladan Qirg'iziston va Xitoy orqali o'tadigan transport yo'laklarini birgalikda tahlil qilish taklif qilindi. Iqtisodiy kun tartibidagi barcha masalalarni samarali ilgari surish uchun bosh vazir o'rinbosarlari darajasidagi hukumatlararo komissiyaning birinchi yig'ilishini o'tkazish to'g'risida kelishuvga erishildi. Madaniy-gumanitar aloqalar va almashinuvlarni mustahkamlashga ham alohida e'tibor qaratildi. Turli yillarda O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida tahsil olgan mo'g'ulistonliklar do'stlik va hamkorlikning haqiqiy ko'prigi bo'layotgani ta'kidlandi. Eng nufuzli universitetlar o'rtasida akademik almashinuvlarni yo'lga qo'yish, shuningdek, grantlar asosida iqtidorli mo'g'ulistonlik talabalarni O'zbekistonda o'qitishni qayta tiklash bo'yicha kelishuvga erishildi. Ertaga Toshkentda mashhur Morin Xur Mo'g'ul orkestri ishtirokida san'at ustalarining qo'shma konserti bo'lib o'tadi. Ikki mamlakat xalqlarini yaqinlashtirish maqsadida gumanitar hamkorlik dasturini tayyorlash va kelgusi yilda Toshkent va Ulan-Batorda madaniyat kunlarini o'tkazish taklif qilindi. Ikki mamlakat o'rtasida mavjud vizasiz tartibni inobatga olgan holda qo'shma dasturlar va mahsulotlar asosida turizm almashinuvlarini rivojlantirish muhimligi ta'kidlandi. Shuningdek, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, sport va yoshlar masalalarida hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Muzokaralar yakunida erishilgan kelishuvlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasini tayyorlash topshirildi. Davlatimiz rahbari prezident Uxnagin Xurelsuqning samarali muloqotni davom ettirish uchun Mo'g'ulistonga javob tashrifi bilan kelish taklifini qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Mo'g'uliston Prezidenti Uxnagin Xurelsuqning samarali muzokaralari yakunida ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Yetakchilar davlatlararo munosabatlar va hamkorlik to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzoladilar.
Davlat tashrifi davomida jami 14 ta hujjat imzolandi, jumladan savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik to'g'risidagi 2024-2026 yillarga mo'ljallangan hukumatlararo dastur. Turizm sohasidagi hamkorlik to'g'risida hukumatlararo bitim. Havo aloqasi to'g'risida hukumatlararo bitim. Xalqaro avtomobil aloqasi to'g'risida hukumatlararo bitim. Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2024-2025 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi. Xavfsizlik kengashlari kotibiyatlari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnoma. Qishloq xo'jaligi vazirliklari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bitim. Veterinariya va chorvachilik sohasidagi hamkorlik to'g'risida bitim. Fanlar akademiyalari o'rtasidagi ilmiy hamkorlik to'g'risida bitim. Milliy axborot agentliklari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnoma. Savdo-sanoat palatalari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnoma. Qo'shma ishbilarmonlar kengashini tashkil etish to'g'risida bayonnoma. Toshkent va Ulan-Bator shaharlari ma'muriyatlari o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitim imzolandi. So'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Mo'g'uliston prezidenti Uxnageyn Xurelsuq oliy darajadagi muzokaralar yakunlari bo'yicha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bayonot berdilar. Уважаемые представители средств массовой информации, уважаемые Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, xonimlar va janoblar, Mo'g'uliston prezidenti, hurmatli Xurelsuq janoblari va Mo'g'uliston delegatsiyasi a'zolarini O'zbekistonda samimiy olqishlashdan benihoya mamnunman. O'zbekistonga xush kelibsizlar. Первый государственный визит президента Монголии в нашу страну. Mo'g'uliston prezidentining mamlakatimizga ilk rasmiy tashrifi O'zbekiston-Mo'g'uliston o'rtasidagi an'anaviy do'stona rishtalarni va ko'p qirrali hamkorlikni rivojlantirishga bo'lgan o'zaro intilishning tasdig'i sifatida chin ma'noda tarixiy voqelikdir. Biz ushbu uchrashuvga puxta tayyorgarlik ko'rdik va kutganlarimiz o'zini oqladi. Biz delegatsiyaning barcha a'zolari ishonch muhitida, konstruktiv ruhda barcha masalalarni ko'rib chiqdik va men juda qoniqish hosil qilganim va bizning o'rtamizda yechilmagan masalalar qolmaganini ta'kidlashni istardim. Bu tarixiy tashrif ulkan istiqbolga ega. Biz barcha masalalar bo'yicha kelishib oldik. Eng avvalo Mo'g'ulistonlik do'stlarimizni iqtisodiy, ijtimoiy islohotlar natijalari bilan qutlayman. O'tgan yili mamlakat yalpi ichki mahsuloti 7%lik o'sishga erishdi. Dunyoda sanoqli davlatlar bunday natijaga erisha oladi. Men yana bir bor Mo'g'ulistonlik do'stlarimizni bunday yutuqlar bilan tabriklayman. Bugun mamlakatingiz sanoat, agrar tarmoq infratuzilma sohasidagi modernizatsiya evaziga yuqori iqtisodiy o'sishni namoyish etmoqda. Biznes rivojlanyapti, yangi ish o'rinlari yaratilyapti. Katta mamnuniyat bilan shuni ta'kidlashni istardimki, Mo'g'ulistonning Nigoh 2050 uzoq muddatli rivojlanish dasturi yangi O'zbekistonni barpo etish strategiyasiga hamohang. Milliard daraxtlar tashabbusi bizning yashil makon loyihamizga o'xshash. Fursatdan foydalanib, do'stlarimizga Mo'g'uliston hayotidagi muhim siyosiy voqelik, mamlakat parlamentiga saylovlarni muvaffaqiyatli o'tkazishlarini tilab qolaman. Hurmatli jurnalistlar, Mo'g'uliston biz uchun Osiyo mintaqasidagi an'anaviy va ishonchli hamkordir. O'zbekiston-Mo'g'uliston munosabatlari do'stlik, o'zaro hurmat va qo'llab-quvvatlash tamoyillariga asoslangan bo'lib, konyunkturaga bog'liq emas. Bizning Samarqand va Dubayda uchrashuvlarimizdan so'ng barcha darajalardagi aloqalar faollashdi. Tizimli siyosiy muloqot o'rnatildi. Bundan tashqari tovar ayirboshlash hajmi izchil o'sib bormoqda hamda yetakchi kompaniya va korxonalar o'rtasida hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilmoqda. Bugungi muzokaralar chog'ida biz ochiq va ishonch ruhida amaliy hamkorlikning muhim jihatlarini batafsil ko'rib chiqdik. Amalga oshirilgan ishlarni diqqat bilan tahlil qilib, ustuvor yo'nalishlarni belgiladik. Keng ko'lamli hamkorlikning yangi kun tartibi yuzasidan kelishib oldik. Mintaqaviy va xalqaro tuzilmalar, jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Shanghay Hamkorlik Tashkiloti va boshqa tuzilmalar doirasida yaqin muloqotlarni va o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirishga kelishib oldik. Savdo-iqtisodiy hamkorlik va sanoat kooperatsiyasini kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. Biz yaqin yillarda birinchi navbatda talab yuqori bo'lgan mahsulotlar
nomenklaturasi va hajmini kengaytirish orqali tovar ayirboshlash hajmini oshirishni vazifa qilib oldik. Ikki mamlakat poytaxtlarida savdo uylarini ochish va mahalliy korxonalar salohiyatini namoyish qilish uchun joriy yilda savdo ko'rgazmalarini o'tkazishga kelishib oldik. Bu ham O'zbekiston ham Mo'g'uliston korxonalari bo'ladi. Bundan tashqari tuzilayotgan ekspertlar guruhi doirasida imtiyozli savdo to'g'risidagi bitim loyihasi va yetkazib beriladigan tovarlar ro'yxatlari, shuningdek, bozorlarga kirishni soddalashtirish bo'yicha takliflar tayyorlanadi. Mamlakatlarimiz bir-birini samarali to'ldirish mumkin bo'lgan tarmoqlarda sanoat kooperatsiyasining aniq yo'nalishlari ham belgilandi. Mineral resurslarni qazib olish va qayta ishlash, Qoraqalpog'iston, Namangan viloyati va boshqa hududlarda chorvachilik majmualarini, go'shtni qayta ishlash klasterini tashkil qilish, yengil sanoatda jun va terini chuqur qayta ishlash, shuningdek, farmatsevtika, sog'liqni saqlash va boshqa ko'plab sohalardagi qo'shma loyihalarni amalga oshirish shular jumlasidan. Tuzilayotgan ekspertlar guruhi doirasida imtiyozli savdo to'g'risidagi bitim loyihasi va yetkazib beriladigan tovarlar ro'yxatlari, shuningdek, bozorlarga kirishni soddalashtirish bo'yicha takliflar tayyorlanadi. Mamlakatlarimiz bir-birini samarali to'ldirish mumkin bo'lgan tarmoqlarda sanoat kooperatsiyasining aniq yo'nalishlarini ham belgilab oldik. Gap mineral resurslarni qazib olish va qayta ishlash, Qoraqalpog'iston, Namangan viloyati va boshqa hududlarda chorvachilik majmualari, go'shtni qayta ishlash klasterini tashkil qilish, yengil sanoatda jun va terini chuqur qayta ishlash, shuningdek, farmatsevtika, sog'liqni saqlash va boshqa ko'plab sohalardagi qo'shma loyihalarni amalga oshirish haqida ketmoqda. Sanoat kooperatsiyasini qo'llab-quvvatlash maqsadida o'zaro investitsiyalarni himoya qilish va soliqqa tortish prinsiplari bo'yicha asosiy kelishuvlar tayyorlanadi va qabul qilinadi. Prezident janoblariga delegatsiya safida Mo'g'uliston biznesining liderlarini olib kelgani uchun minnatdorlik bildiraman. Ushbu matbuot anjumanidan so'ng ular bilan uchrashib, rejalarini muhokama qilish ko'zda tutilgan. O'zbekiston va Mo'g'ulistonda ularga qulay sharoit yaratib beramiz. Buning uchun ikki mamlakat prezidentlarida siyosiy iroda bor. Dengizga chiqish imkoniyati yo'q ikki mamlakat sifatida samarali transport yo'laklarini rivojlantirish va yuk tashuvchilar uchun qulay shart-sharoitlar yaratishga ahdlashdik. Havo va avtomobil aloqasi bo'yicha muhim bitimlar imzolandi. Poytaxtlar o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlarni yo'lga qo'yish masalasi ham o'rganiladi. Barcha iqtisodiy masalalarni samarali hal qilish va loyihalarni tezlashtirish uchun yaqin fursatda Toshkentda bosh vazirlar o'rinbosarlari raisligida hukumatlar aro komissiya yig'ilishi va ishbilarmonlar kengashining ta'sis sessiyasi bo'lib o'tadi. Men janob prezidentga hukumatlar aro komissiyaga bosh vazirlar o'rinbosarlari rahbarlik qilishini taklif qildim. Prezident qo'llab-quvvatladi. Bu amaliy ishlarimizning boshlanishi bo'ladi. Chunki qachonki bosh vazir o'rinbosarlari komissiyaga rahbarlik qilsa, natijalar yaqqol namoyon bo'ladi. Men hududlarimiz mas'ullari ham uchrashishini xohlayman. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, bugun biz shuningdek madaniyat, san'at, ta'lim, turizm, yoshlar va sport sohalarida faol almashinuvlarni yo'lga qo'yishga kelishib oldik. Bu borada alohida hamkorlik dasturi tayyorlanib, kelgusi yilda Toshkent va Ulan-Batorda o'zaro madaniyat kunlari o'tkaziladi. O'zbekistonning yetakchi oliy ta'lim muassasalarida Mo'g'ulistonlik talabalarni o'qitishni qayta yo'lga qo'yamiz. Yillar davomida mamlakatimizda tahsil olib, ikki mamlakat o'rtasida do'stlik va sherikchilikning mustahkam ko'prigi bo'lib kelgan Mo'g'ulistonlik do'stlarimizni alohida qadrlaymiz. Mamlakatlar yakka kurash sportining an'anaviy turlarini ommalashtirish, boshqa yo'nalishlarda ham hamkorlikni rivojlantirish ustida birgalikda ish olib boramiz. Bugun shuningdek turizm sohasida ham amaldagi vizasiz tartib sharoitida o'zaro almashinuvlarni oshirishni maqsad qilgan kelishuv imzolandi. Global iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish masalalariga ham alohida urg'u qaratilib, yashil hamkorlik dasturini qabul qilishga kelishib oldik. Qadrli do'stlar, samarali kechgan muzokaralarimiz yakuniga ko'ra, sizlarning ishtirokingizda qo'shma bayonot va ikki tomonlama kelishuvlarning salmoqli to'plamini imzoladik. Ularni amalga oshirish maqsadida ikki davlat hukumatlari aniq mexanizm va muddatlarni ko'rsatilgan kompleks yo'l xaritasini tayyorlaydi va uning o'z vaqtida bajarilishini nazorat qiladi. So'zim yakunida
Mo'g'uliston prezidentining O'zbekistonga birinchi davlat tashrifi haqli ravishda tarixiy ekani va ko'p qirrali hamkorlikning yangi bosqichini boshlab berganini alohida ta'kidlamoqchiman. Men samarali muloqotlarimizni davom ettirish uchun Mo'g'uliston prezidentining ushbu ajoyib davlatga tashrif buyurish taklifini bajonidil qabul qildim. Tez fursatlarda birgalikdagi katta ishlarimizning ilk amaliy natijalarini ko'ramiz deb ishonaman. Yana bir bor hamkasbim, hurmatli prezident Xurel Suhga, tashabbuslarimizga nisbatan qat'iyatingiz va qo'llab-quvvatlovingiz uchun minnatdorlik bildiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Katta mamnuniyat bilan janob prezident so'z navbatini sizga beraman. Спасибо за внимание, с большим удовольствием передаю слово вам, господин президент. Ирхмунда төрхөлөгч Шавкат Мирзиёев энэ төрөлтөө ирсэн ирхмунда төвлийн төлөөлөгчдөө. Hurmatli Prezident Shavkat Mirziyoyev, bu yerda hozir bo'lgan hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, muhtaram Prezident Shavkat Mirziyoyevga, do'st O'zbekiston xalqiga, vataningizda iliq va samimiy qabul uchun minnatdorlik bildiraman. Xalqlarimiz o'rtasidagi munosabatlar ko'p asrlik tarixga ega. Ular birodarlik aloqalarini ifoda etib, o'xshash qadriyatlar bilan chuqur bog'langan. 1992-yilda Mo'g'uliston O'zbekiston bilan diplomatik munosabatlar o'rnatgan 5-chi davlat bo'lishi bilan mamlakatlarimiz o'rtasida zamonaviy hamkorlik aloqalari boshlangan edi. So'nggi yillarda Mo'g'uliston va O'zbekiston o'rtasidagi do'stona hamkorlik munosabatlari izchil rivojlanib borayotgani quvonarlidir. Jumladan siyosiy muloqotlar kuchaydi. Oliy va yuqori darajadagi tashriflar amalga oshirildi. Mo'g'uliston prezidentining birinchi davlat tashrifi Ipak yo'lining markazi bo'lgan Osiyo va Yevropani bog'laydigan go'zal mamlakatingizga amalga oshirildi. Siz hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev bilan o'tkazilgan muzokaralar samimiy va ishbilarmonlik muhitida muvaffaqiyatli o'tganidan xursandman. So'nggi 30 yil ichida erishgan yutuqlarimizni sarhisob qildik. Ikki tomonlama munosabatlar va hamkorlikni yangi iqtisodiy mazmun bilan boyitish va barcha sohalarda kengaytirish uchun kelgusi 30 yil uchun keng salohiyat mavjudligini ta'kidlab, hamkorligimizning istiqbollari va ustuvor yo'nalishlarini birgalikda belgilab oldik. Muzokaralar yakunida Mo'g'uliston va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlikning huquqiy asoslarini mustahkamlashga qaratilgan davlatlararo munosabatlar va hamkorlik to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzoladik. Shuningdek, siyosat, xavfsizlik, atrof muhit, savdo, iqtisodiyot, transport, logistika, qishloq xo'jaligi, turizm, ta'lim, madaniyat, fan, sog'liqni saqlash va ommaviy axborot vositalari kabi muhim ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda hamkorlikni faollashtirishga kelishib olindi. 10 dan ortiq hukumatlar aro bitimlar va idoralar aro hujjatlar imzolandi. Shuningdek, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik to'g'risidagi 2024-2026 yillarga mo'ljallangan hukumatlar aro dasturni imzoladik. Ikki mamlakat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmini 10-20 barobarga oshirish uchun Mo'g'ulistondan O'zbekiston bozoriga jun, teri, go'sht, go'sht mahsulotlari yetkazib berishda O'zbekiston va O'zbekiston orqali Markaziy Osiyo mintaqasining boshqa mamlakatlari bilan hamkorlik qilish, shuningdek, O'zbekistondan meva va sabzavotlarni eksport qilish mumkin. Biz qishloq xo'jaligi va yengil sanoat salohiyatidan kelib chiqqan holda qo'shma loyiha va dasturlarni o'rganish va amalga oshirishga kelishib oldik. Bundan tashqari, biz Mo'g'uliston ishtirokida O'zbekistonda chorvachilik klasterini tashkil etishni muhokama qildik. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikni kengaytirishda transport logistika ham muhim o'rin tutadi. Shu bois transport sohasidagi hamkorlikni rivojlantirishning huquqiy asosini tashkil etuvchi havo aloqasi to'g'risida hukumatlar aro bitim, xalqaro avtomobil aloqasi to'g'risida hukumatlar aro bitim imzolanganidan xursandman. Kelgusida ikki mamlakat o'rtasidagi vizasiz rejimdan foydalanib, Ulan-Batordan Toshkentga to'g'ridan-to'g'ri reyslarni ochish va fuqarolar oqimini ko'paytirish, tovarlar eksporti va importini oshirish, shuningdek, turizm sohasini rivojlantirishda hamkorlik qilishga kelishib oldik. O'zbekistonda ko'plab mo'g'ul o'g'il qizlari oliy ta'lim olayotgani quvonarlidir va ular mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik ko'prigiga aylanib, mamlakat ravnaqiga hissa qo'shadilar. Biz yorqin munosabatlarimizni tiklaymiz va ta'lim sohasidagi hamkorligimizni kengaytirish va rivojlantirish
rivojlantirishda davom etamiz. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, biz bu yo'nalishda kelishuvga erishdik. Hamkorligimizning yangi yo'nalishlaridan biri sog'liqni saqlash sohasidir. Ishonchim komilki, joriy yilda Toshkentda Mo'g'uliston iqtisodiy birligi sarmoyalari asosida zamonaviy tibbiy diagnostika markazining ochilishi mamlakatlarimiz o'rtasida sog'liqni saqlash sohasidagi hamkorlikni kengaytirishga munosib hissa qo'shadi. Ushbu tarixiy tashrif doirasida Mo'g'uliston Toshkentda o'z elchixonasini rasman ochadi. Bu mamlakatimiz ikki tomonlama munosabatlar va hamkorlikni rivojlantirishga alohida ahamiyat berayotganidan dalolatdir. Yaqin kelajakda O'zbekiston ham Mo'g'uliston poytaxti Ulan-Batorda o'z elchixonasini ochadi va bu taklif O'zbekiston tomonidan ilgari surildi. Tashrif doirasida Toshkentda tashkil etilgan Mo'g'uliston-O'zbekiston biznes forumida 300 ta xo'jalik tuzilmalari vakillari ishtirok etayotgani mamlakatlarimiz ishlab chiqaruvchilari, tadbirkorlari hamkorlikka to'liq tayyor ekanidan dalolat beradi. O'zbekistonda elektron tijorat, qurilish va sog'liqni saqlash sohalarida 10 ga yaqin kompaniya faoliyat yuritayotganini mamnuniyat bilan qayd etaman. Bu ikki mamlakat o'rtasidagi iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirishning boshlanishi hisoblanadi. Bugungi biznes forum ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro manfaatli iqtisodiy hamkorlikni yanada kengaytirish va rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega deb hisoblaymiz. Bundan tashqari, mamlakatlarimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlar doirasida faol hamkorlik qilib kelyapti. Mintaqaviy va xalqaro maydondagi hamkorlikni yanada faollashtirish va rivojlantirishga sodiqlik tasdiqlandi. Iqlim o'zgarishi, cho'llanishga qarshi kurashish, atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha Mo'g'uliston milliy harakati global sa'y harakatlarga jamoaviy hissa qo'shishda O'zbekistonning yashil makon umummilliy loyihasi asosida 1 milliard daraxt ekish uchun biz o'rmon xo'jaligida hamkorlik bo'yicha kelishuvga erishdik. O'zbekistonning Mo'g'uliston tashabbusi bilan dengizga chiqish imkoni bo'lmagan rivojlanayotgan mamlakatlar uchun xalqaro tadqiqot markazini tashkil etish to'g'risidagi ko'p tomonlama bitimga qo'shilishga tayyorligini bildirgani bilan tabriklaymiz. Siz hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev bilan mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar tarixida yangi sahifa ochish, Mo'g'uliston va O'zbekiston o'rtasidagi an'anaviy do'stlik va hamkorlikni haqiqiy mazmun bilan boyitish imkoniga ega bo'lganimdan mamnunman. Ishonchim komilki, muloqotlarimiz va kelishuvlarimiz mamlakatlarimiz ravnaqi va xalqlarimiz farovonligi yo'lida amalga oshiriladi. Ikki tomonlama munosabatlarimiz va hamkorligimiz yanada kengayadi va mustahkamlanadi. Hurmatli prezident, siz uchun qulay vaqtda abadiy moviy osmonli go'zal yurtimizga davlat tashrifi bilan borish haqidagi taklifimni qabul qiling. Ikki mamlakat xalqlari o'rtasidagi ko'p asrlik do'stlik avloddan avlodga mustahkamlanib borsin. Mo'g'uliston va O'zbekiston o'rtasidagi qardoshlik va hamkorlik abadiy rivojlanib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurelsuh ikki mamlakat ishbilarmon doiralari vakillari bilan uchrashuv o'tkazdilar. Tadbirda Mo'g'ulistonning MCS Investment, Mongol Basalt, Tavan Bogd Group, Asia Pharma, Khan Bogd Kashmir, Erdenizu Trans, ICT Group, Orgio LBH Technology, NCD Group, Megawood, Modern Nomads kabi yetakchi kompaniyalar rahbarlari ishtirok etdi. O'zbekiston tomonidan Basalt Uzbekistan, BMB Holding, New Way Industries, Panay Farms, Ezel Central Asia, Asia Metal Prof, Jizzakh Jun, Prokop va boshqa xususiy kompaniyalar qatnashdi. Ta'kidlash lozimki, ishbilarmonlik aloqalarini mustahkamlashga qaratilgan bunday formatdagi uchrashuv Mo'g'uliston bilan ilk bor o'tkazildi. O'zbekiston va Mo'g'uliston yetakchilari raisligida ikki tomonlama hamkorlikning barcha jihatlari atroflicha ko'rib chiqildi. Mavjud zaxiralar tahlil qilinib, yangi o'sish nuqtalari belgilandi. Уважаемый господин Хурелсух, уважаемые участники нашей сегодняшней встречи. Hurmatli Хурелсух janoblari, qadrli uchrashuv qatnashchilari, sizni va ushbu zaldagi delegatsiya a'zolari, Mo'g'ulistonning yetakchi kompaniya va korxonalari, biznes tashkilotlari rahbarlarini samimiy olqishlayman. Добро пожаловать в Узбекистан. O'zbekistonga xush kelibsiz. Еще раз хочу поблагодарить вас, господин президент, что прибыли в нашу страну. Президент Джаноплера, мамлекетымызге амалге оштырген ilk davlat tashrifingiz ва
O'zingiz bilan katta biznes delegatsiyasini olib kelganingiz uchun yana bir bor minnatdorlik bildiraman. Bu sizning qat'iyatingiz va O'zbekiston bilan o'zaro savdo-iqtisodiy munosabatlarni mustahkamlashga bo'lgan alohida e'tiboringiz ifodasi. Bugun biz juda mazmunli va samarali muzokaralarni o'tkazdik. O'zbek-mo'g'ul munosabatlarida yangi sahifa ochildi deb ishonch bilan ayta olamiz. Hamkorligimizning har bir jihatini batafsil ko'rib chiqdik, mavjud zaxiralarni tahlil qildik va kelgusida sheriklikni rivojlantirishning yangi o'sish nuqtalarini belgilab oldik. Mo'g'uliston prezidenti bizning takliflarimizni qo'llab-quvvatlaganini ta'kidlashni istardim. Sizning komfort sharoitida ishlashingiz va real natijalarga erishishingiz uchun qanday masalalar bo'lsa, bugun hammasini ayting. Vaqt juda tez o'tib ketadi. Вы должны сегодня перед нами поставить те вопросы, чтобы вам было бы комфортно, время быстро летит, чтобы был реальный результат. Yaqin yillarda o'zaro savdo aylanmasini 5-10 barobarga oshirish vazifasini qo'ydik. Bunda eng avvalo talab yuqori bo'lgan mahsulotlar nomenklaturasi va hajmini kengaytirishga urg'u qaratiladi. Bunda Mo'g'ulistonga oziq-ovqat, o'g'itlar, maishiy texnika, plastmas va rezina, qurilish materiallari, tayyor tekstil va poyabzal eksport qilish haqida so'z ketmoqda. Biz tomondan Mo'g'ulistondan go'sht mahsulotlari, teri, jun va yuqori qo'shilgan qiymatga ega boshqa tovarlar importini oshirishni ko'zda tutganmiz. Ishlab chiqaruvchilarimiz mahsulotlarini targ'ib etish maqsadida Mo'g'uliston va O'zbekistonda savdo uylarini ochamiz. Bundan tashqari, ikki mamlakat hukumatlari tomonidan alohida turdagi tovarlarni yetkazib berishda imtiyozli savdo to'g'risidagi bitim loyihasi va bozorlarga kirishni soddalashtirish yuzasidan takliflar tayyorlanadi. Yil yakuniga qadar Toshkent va Ulan-Batorda sanoat ko'rgazmalarini o'tkazish rejalashtirilgan. Sanoat kooperatsiyasini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratdik. Mamlakatlarimiz bir-birini samarali to'ldirishi mumkin bo'lgan tarmoqlar bo'yicha o'rta muddatga mo'ljallangan dastur ishlab chiqish bo'yicha kelishib oldik. Bu borada keyingi ustuvor yo'nalishlarga qisqacha to'xtalmoqchiman. Первое, у нас есть серьезные планы по установлению долгосрочного партнерства в области геологоразведки. Бірінчіден, біздің геология қыдыру қазып алыш ва бай хамашияны қайта ішіләш сахасыда жидді рейджаларымыз бар. Яқын фурсатларда бу йоналышта дастлапки 5-та лайханы амалга ашырыш бойча конкрет такліфлер тайярланады. Ikkinchisi, bu qishloq xo'jaligi va unga turdosh tarmoqlarda kompleks hamkorlikni yo'lga qo'yish. Men bugun Qoraqalpog'iston, Namangan viloyati va boshqa hududlarda chorvachilik majmualari tashkil etish taklifini ilgari surdim. Mo'g'ulistondan chorva mollari, go'sht va uni qayta ishlash mahsulotlari yetkazib berishga qiziqish yuqori. Ikkinchi tomonga esa tayyor parranda go'shti, yaxna va qayta ishlangan meva-sabzavot va boshqa mahsulotlarni yetkazib berishga tayyormiz. Keyinchalik 3-chi mamlakatlarga eksport qilish uchun halol standartidagi go'sht mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma klasterlarni tashkil qilish niyatidamiz. Ularning asosida jun va terini qayta ishlash bo'yicha loyihalarni yo'lga qo'yish mumkin. 3-chisi bu xususiy biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash. Kompaniya va korxonalarimizning Toshkent shahrida diagnostika markazini ochish, bazaltni o'zlashtirish va qayta ishlash, yengil sanoat, raqamlashtirish, farmatsevtika va shu kabi boshqa sohalardagi loyihalarni o'z ichiga olgan takliflarni mamnuniyat bilan qabul qilaman. Kooperatsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash uchun yil so'ngiga qadar investitsiyalarning o'zaro himoyasi va soliqqa tortish tamoyillari to'g'risida asosiy kelishuvlarni qabul qilishni rejalashtiryapmiz. Uchrashuvimiz doirasida ishbilarmonlar kengashi tashkil etish to'g'risida qaror qabul qilindi. Yaqin fursat ichida yangi biznes g'oyalarining generatsiyasiga kirishish uchun kengashning ilk yig'ilishini o'tkazamiz. Bugun shuningdek havo transportlari hamda xalqaro avtomobil tashuvlari to'g'risidagi kelishuvlar ham imzolandi. Bu to'g'ridan-to'g'ri aviareyslar hamda yuk tashuvlarini yo'lga qo'yish, ishbilarmonlik aloqalarini faollashtirish uchun zamin yaratadi. Biz transport vazirlariga yuk transportirovkasi narxini tushirish bo'yicha takliflarni tayyorlashga alohida ko'rsatma berdik. Уважаемые представители бизнеса, Узбекистан уверенно вступил в новый этап развития.
Hurmatli biznes vakillari, O'zbekiston rivojlanishining yangi bosqichiga ishonch bilan qadam qo'ydi. Biz so'nggi 7 yil ichida barcha sohalarda tub o'zgarishlar o'tkazib, islohotlarni chuqurlashtirmoqdamiz. Biznes yuritish va investitsiya kiritish bo'yicha sharoitlarni yaxshilash ustida ishlashni davom ettiryapmiz. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish jarayonini faollashtirdik. Bugungi kunda kapital aylanishi va bizning tadbirkorlar xorijdagi investitsion loyihalarda ishtirok etishi borasida hech qanday to'siq yo'q. Bizning asosiy maqsadimiz iqtisodiyotning innovatsion rivojlanishi, qonun ustuvorligining qat'iy ta'minlanishi hamda xususiy mulk daxlsizligi, investor va tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashdan iborat. Ishonchim komilki, Toshkentdagi ishbilarmonlar tadbirlari davomida siz o'z hamkorlaringiz bilan o'zaro manfaatli loyihalar bo'yicha aniq kelishuvlarga erishasiz. Biz o'z navbatida mamlakatimizda Mo'g'uliston biznesining qulay faoliyat yuritishi uchun barcha zarur shart-sharoitlarni yaratib beramiz. Hamkorlikdagi loyihalarni qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish O'zbekiston hukumati, xususan bosh vazir o'rinbosari Jamshid Xajayev zimmasiga yuklatiladi. U har 3 oyda Mo'g'ulistonga safarga boradi. Barchangizga samarali muzokaralar hamda katta muvaffaqiyatlar tilayman. Sizga so'z berishdan mamnunman, janob prezident. С удовольствием хочу предоставить слово господину президенту, пожалуйста. Ихмонда Тюрхилихч. Rahmat sizga, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, janob Shavkat Mirziyoyev. Hurmatli tadbirkorlar, xonimlar va janoblar, O'zbekiston va Mongoliya ishbilarmonlari uchrashuvida ishtirok etayotganimdan xursandman. Ishbilarmon doira vakillari bilan bugungi uchrashuvni tashkil etgani uchun ikki davlat hukumatlari, vazirlik va idoralariga, shu jumladan savdo-sanoat palatalariga o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, hurmatli do'stim Shavkat Mirziyoyev taklifiga binoan Markaziy Osiyo markazida joylashgan ushbu ajoyib mamlakatga davlat tashrifini amalga oshirayotganimdan xursandman. Mazkur tashrif mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganidan buyon 32 yil ichida amalga oshirilgan ilk davlat tashrifi bo'lgani bilan e'tiborlidir. Prezident Mirziyoyev bilan bugungi rasmiy muzokaralar samimiy va do'stona ruhda o'tdi. Unda biz o'tgan 30 yildan ortiq yillik hamkorligimiz yakunlarini sarhisob qildik. Kelgusi 30 yillik hamkorligimiz istiqbollari va ustuvor yo'nalishlarini belgilab oldik. Ikki mamlakat ijtimoiy-iqtisodiy hayotining barcha jabhalarida ikki tomonlama munosabatlar va hamkorlikni yangi iqtisodiy mazmun bilan boyitgan holda rivojlantirish uchun keng imkoniyatlar mavjudligi alohida ta'kidlandi. Xalqlarimiz o'rtasida savdo-iqtisodiy sohada an'anaviy va azaliy do'stona munosabatlar mavjud. Bugungi uchrashuv va biznes forum Mo'g'uliston va O'zbekiston o'rtasidagi o'zaro manfaatli savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishda muhim voqea bo'lishiga ishonaman. Mo'g'uliston 1997-yilda Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'ldi. Biz esa O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish jarayonini qat'iy va so'zsiz qo'llab-quvvatlaymiz. Bu borada yana bir bor o'z pozitsiyamizni tasdiqlamoqchiman. O'zbekiston tez orada Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishiga ishonch bildiraman. Bu esa mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlik imkoniyatlarini yanada kengaytiradi. Hurmatli prezident, hurmatli tadbirkorlar, O'zbekiston naqadar tez sur'atlarda rivojlanayotganidan mamnunmiz. Bunga albatta O'zbekiston yetakchisi tomonidan olib borilayotgan ochiq iqtisodiy siyosat sabab deb bilaman. O'zbekistondagi siyosiy iqtisodiy barqarorlik va boy mineral resurslar, xorijiy sarmoya uchun qulay muhit chet el investorlari e'tiborini tortayotgani shubhasiz. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, bu sarmoyalar hajmini kengaytirish uchun juda qulay sharoit. Mo'g'uliston kompaniyalari ham O'zbekiston bozorida biznes yuritishdan manfaatdor. Bir qator ishbilarmonlarimiz mamlakatingizda o'z faoliyatini muvaffaqiyatli boshlaganini alohida ta'kidlamoqchiman. Xususan, mamlakatimizdagi eng yirik korxonalardan biri Tavan Bogd Group yaqinda Toshkent shahrida Nuri onkologik kasalliklarni erta aniqlash va zamonaviy diagnostika markazini ochadi. Unda Yaponiyaning Fujifilm korporatsiyasining tibbiy asbob-uskunalari va eng yangi texnologiyalardan foydalaniladi. Mongol Basalt kompaniyasi esa qurilish materiallari ishlab chiqarish bo'yicha o'z faoliyatini boshlagan. Shuningdek, boshqa mo'g'ul kompaniyalari O'zbekistonning jadal rivojlanayotgan iqtisodiyot, bank moliya, sug'urta va axborot texnologiyalari kabi sohalarga sarmoya kiritish
uchun bozor sharoitlarini oldindan o'rganmoqda. Mazkur tashrif doirasida mamlakatlarimiz savdo-iqtisodiy, transport, logistika, qishloq xo'jaligi, turizm, ekologiya, ta'lim, madaniyat, fan va sog'liqni saqlash, ommaviy axborot vositalari kabi muhim ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda hamkorlikni faollashtirishga kelishib oldilar. Mo'g'uliston va O'zbekiston hamkorlikni barcha sohalarda kengaytirish uchun ulkan salohiyatga ega. Shu jumladan oziq-ovqat sanoati, qishloq xo'jaligi, yengil sanoat, transport, moliya, axborot texnologiyalari, ekologiya, turizm kabi sohalarda. Shu bois o'zbekistonlik tadbirkorlarni o'zaro manfaatli yirik loyiha va dasturlarni birgalikda amalga oshirishga chaqiraman. Qayd etishni istardimki, sizga prezident janob oliylarga ikki tomonlama munosabatlar va hamkorlik haqida juda keng ma'lumot berildi. O'z navbatida O'zbekiston yetakchisi tomonidan ilgari surilgan takliflarning barchasi Mo'g'uliston prezidenti tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlanayotganini ta'kidlamoqchiman. O'zbekiston Respublikasi ishbilarmonlariga ham murojaat qilib, ular ushbu uchrashuv va biznes forum davomida Mo'g'ulistonlik tadbirkorlarimiz bilan hamkorlikni rivojlantirish, aloqalarimizni kengaytirish va mustahkamlashga munosib hissa qo'shishini istardim. Bundan tashqari qo'shimcha qiymatga ega mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'layotganini alohida ta'kidlash kerak. Biznesni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashrif chog'ida havo qatnovi to'g'risidagi hamda xalqaro avtomobil tashuvlari bo'yicha hukumatlararo bitimlar imzolanganini alohida ta'kidlamoqchiman. So'zim yakunida shuni ta'kidlashni istardimki, ushbu uchrashuv biznes forum davomida siz ikki mamlakat ishbilarmonlari va tadbirkorlari Mo'g'uliston hamda O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlarni yangi iqtisodiy mazmun bilan boyitish, ko'p asrlik qardoshlik, do'stona aloqalarni rivojlantirishga munosib hissa qo'shasiz deb umid qilaman. Hurmatli prezident, siz munosabatlarimizga ko'rsatayotgan yuksak e'tiborni alohida e'tirof etib, Mongoliya prezidenti bu yerda ishtirok etayotgan tadbirkorlarimiz nomidan katta minnatdorlik bildirmoqchiman. Ishonchim komilki, ushbu tashrif va uning natijalari ikki tomonlama munosabatlarimiz va hamkorligimiz rivojida yangi sahifa ochadi. Rahmat. Fikr almashish chog'ida Mo'g'uliston tadbirkorlari O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning amaliy ahamiyatini va mamlakatda yaratilayotgan qulay investitsiyaviy va biznes muhitini yuqori baholadilar. Uchrashuv davomida yetakchi korxona va kompaniyalar rahbarlari ham so'zga chiqdilar. Уважаемый Шавкат Мироманович, Эрхем Хундат, Ерон Хейлегч, Хурлсу, Таманай Аранд, Таптай Маринлова. Я представляю группу компании Basel Uzbekistan. Men Basel Uzbekistan kompaniyasi rahbariman. Biz innovatsion texnologiyalar asosida kompozit materiallar ishlab chiqaramiz. Bazalt mato, quvurlar, paxta va tosh paxta yo'l qurilish sohasi uchun geotorlar, toshdan olingan tolalar hamda fibrotola va armatura kabi mahsulotlar nomenklaturada mavjud. Bizning klasterimizda to'liq sikl tashkil etilgan bo'lib, xomashyoni qazib olishdan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga qamrab oladi. Yaqin 5 oy ichida biz mashinasozlik, aviasozlik va kemasozlik sanoatida foydalaniladigan bazalt tolasidan mato ishlab chiqarishga start beramiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizning biznes va xususiy sektorni rivojlantirish borasidagi islohotlaringiz, uzoqni ko'zlab olib borayotgan oqilona siyosatingiz natijasida biz shiddat bilan rivojlanib boryapmiz va qo'shni mamlakatlar bozorlarini ham egallayapmiz. Ayni paytda korxonamiz yiliga 100 ming tonnadan ortiq bazalt plitkalari, 10 ming tonna tola, 5 ming tonna quvurlar, 5 million kvadrat metr geotorlar, 25 ming tonna bazalt matosi ishlab chiqarish quvvatiga ega. Bugun biz Mo'g'ulistonlik hamkorlarimiz bilan tez fursatlarda qo'shma loyihani ishga tushirish bo'yicha kelishib oldik. Bu yangi innovatsion mahsulot bo'ladi. Mo'g'ulistonlik tadbirkorlar mazkur korxonani Jizzax viloyatida qurish istagini bildirishdi. Ishonchimiz komil, bu loyiha hamkorligimizning eng yorqin namunasi bo'lib xizmat qiladi va boshqa sohalarda qo'shma loyihalarni boshlash niyatidagi tadbirkorlar uchun ilhom bag'ishlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Совместных проектов в различных сферах. Спасибо за внимание. Анхарал Тавсан Баярлала. Hundet Erinkeldik Shavkat Miromonovich, Erkin Hundet Erinkeldik Shuknagin Hurulsuk, Erkin Hundet Zachat Biznesmen Denil Dremindik. Hurmatli Prezident Shavkat Mirziyoyev, Muhtaram Prezident Uxnagin Hurulsuk, Prezidentimizning O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida O'zbekistonlik sherigim bilan eng zamonaviy texnologiyalar asosida yangi ishlab chiqarishni tashkil etayotganimiz biz uchun chuqur ramziy ma'noga ega. 40 yildan buyon turli sohalarda qo'llash uchun bazalt xomashyosi asosida tayyorlangan mahsulotlarni ishlab chiqaramiz.
Kompaniyamiz xalqaro miqyosda tan olingan 8 patentga ega. Ta'kidlashim lozim, O'zbekiston bilan hamkorlikda yangi ishlab chiqarishni o'zlashtirish natijasida 5000 ta ish o'rni yaratiladi. Hamkasbim ta'kidlaganidek, qo'shma ishlab chiqarishimizning eng katta yutug'i va o'ziga xos jihati shundaki, biz bazal toshdan iplar ishlab chiqaramiz. Bu dunyoda juda kam uchraydigan ishlab chiqarishdir. Bazalt O'zbekiston korxonasi dunyoda ilk bor bazalt materiallari ishlab chiqarish bo'yicha ikkita texnologiyani birlashtira olgani esa katta yutuqdir. Biz hamkorlik qilayotgan do'stlarimiz bunday natijalarga erishganidan juda faxrlanaman. Yaqinda mart oyida Parijda bo'lib o'tgan sanoat, fan va texnikaning eng so'nggi yutuqlariga bag'ishlangan xalqaro yarmarka va ko'rgazmada ham Bazalt O'zbekiston korxonasida ishlab chiqarilgan ushbu texnologiya mutlaqo yangi yutuq, yangi turdagi mahsulot sifatida e'tirof etildi. Shuningdek, xalqaro forumda bazalt materiallari jahon bozorida O'zbekistondan yangi ishtirokchi paydo bo'lgani ham ta'kidlandi. Ushbu jarayonni to'liq yakunlash uchun biz qo'shma korxonamizda bazalt materiallarini ishlab chiqarish va ulardan foydalanish bo'yicha muhandislar ilg'or g'oyalarni ishlab chiqadigan va ular uchun nafaqat mavjud bo'lgan an'anaviy tarmoqlarda, balki ularni qo'llash bo'yicha ilmiy tadqiqot institutini tashkil etish niyatidamiz. Shuningdek, kosmik sektorda avtomobilsozlik, kemasozlik va ushbu yangi texnologiya asosidagi mahsulotlardan foydalana oladigan boshqa yangi sohalarda qo'llash bo'yicha amaliy ishlarimizni davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Muhtaram O'zbekiston prezidenti va Mo'g'uliston prezidenti, avvalo ikki mamlakat yetakchilariga davlatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni rivojlantirish borasida ko'rsatgan tashabbuslaringiz, qat'iy irodangiz uchun minnatdorlik bildiraman. Men meva-sabzavot mahsulotlarini qayta ishlash va eksport qilish assotsiatsiyasi raisiman. Ishonch bilan ayta olaman. Bizning korxonalarimiz qayta ishlangan, quritilgan, muzlatilgan va turli holatdagi meva sabzavotlar bilan birga murabbo, meva sharbatlari kabi chuqur qayta ishlangan boshqa turdagi tayyor mahsulotlarni yetkazib berishdan manfaatdor bo'ladi. Biz kechaning o'zida muzokaralarni boshlab yubordik. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni har tomonlama rivojlantirishning yangi jabhalari borasida muhokamalar o'tkazdik. Shu o'rinda dastlabki erishilgan natijalarni aytib o'tmoqchiman. Biz Mo'g'uliston kompaniyasi bilan birgalikda hamkor mamlakatda O'zbekiston savdo uyini tashkil etish va yaqin fursat ichida mahsulotlarimiz ortilgan ilk savdo karvonini jo'natishga kelishib oldik. Shu bilan birga joriy yil kuzida bir guruh o'zbek tadbirkorlardan iborat delegatsiya a'zolari Mo'g'ulistonga javob tashrifini amalga oshirishni rejalashtirib oldik. Fursatdan foydalanib, Shavkat Miromonovich, sizga tadbirkorlarning faoliyati va eksport geografiyasini kengaytirish hamda yangi hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yishda katta yordam berayotgan samarali va faol tashqi siyosat uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. E'tiboringiz uchun rahmat. И налаживать новое сотрудничество. Благодарю за ваше внимание. Самбас хано Таомбо группага төлөөлөн Men forumning barcha ishtirokchilarini chin dildan tabriklayman. Bizning Tavan Group kompaniyasi 20 ta turli yo'nalishdagi kompaniyalarni o'z atrofida birlashtirgan. Biznes yo'nalishlarimizdan biri eng zamonaviy Fujifilm texnologiyalari asosida ishlaydigan zamonaviy tibbiy diagnostika markazlaridir. Biz Nura Yanai erta tashxis qo'yishga mo'ljallangan markazimizni ochishni rejalashtirganmiz. Amaldagi texnologiyalarning afzalligi shundaki, ular sun'iy intellektdan foydalangan holda saraton shakllanishining dastlabki bosqichlarini aniqlaydi. Joriy yilning mart oyida Toshkentda bo'lganimizda iqtisodiyotdagi jadal o'zgarishlar va taraqqiyot, mamlakatingizning ijtimoiy iqtisodiy hayotidagi o'zgarishlar bizni hayratda qoldirdi va biz Markaziy Osiyodagi faoliyatimizni Toshkentda diagnostika markazi tashkil etishdan boshlashimiz kerak degan xulosaga keldik. Bugun biz hamkorlik memorandumini imzolashga ham kelishib oldik. Ushbu istiqbolli loyihani amalga oshirish uchun 10 million dollar sarmoya kiritamiz. Qolaversa yana 5 ta shaharda markazning filiallarini ochmoqchimiz. Shu tariqa qo'shimcha 500 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Yuqorida aytganimdek, ko'p tarmoqli kompaniyamiz un va un mahsulotlarini ishlab chiqarish, savdo, moliya va bank sohalarida ham o'z faoliyatini olib boradi. Bu sohalarda Markaziy Osiyo, xususan O'zbekistondagi biznes vakillari bilan hamkorlikni yanada yaxshilash niyatidamiz. Спасибо большое. Под конец я скажу, что мне очень понравилось слово президента Шавката Миромоновича. Я возьму этот слова как лозунг для меня. Время быстро летит, надо действовать быстро.
Я очень вам благодарен. Мне очень приятно, что вы... Мен сізге кәтті миннадарлик білдіраман. Айнан Маркези Асия мамлекетлері арасыда Өзбекстанны тәнләгенігіз үшін. Мен хар дайым айтаман. Тәдбіркар айткен гәп ішанчли, тоғры ва амали нәтижесі білен болады. Сіз филиалыңгізні ачыш істегін айттіңгіз ва біз сізні қоллап куватлаймыз. Барча шарайтларны яратамыз. Бұ шахсан өзімнің назаратымда болады. Сізнің бизнесіңгіз албатта рвач топады. Ваш бизнес процветал в Узбекистане. Спасибо вам большое. Спасибо огромное. Да, сам я сказал, о, Хримон Юрхидлич, Шавкат Мирьяманович, Хримон Юрхидлич. Muhtaram prezident Shavkat Mirziyoyev, prezident Oxnagin Xurelsuq kelishidan bir kun avval O'zbekistondagi ishbilarmon doira vakillari bilan ilk uchrashuv bo'lib o'tdi. Muayyan soha va loyihalarni ko'rib chiqdik. Bu esa har ikki tomonda ham aniq biznes loyihalarini tashkil etish va amalga oshirishga qiziqish katta ekanidan dalolat beradi. O'tgan 30 yil davomida tadbirkorlarimizning rivojlanish geografiyasiga e'tibor qaratsangiz, ular asosan Osiyoning sharqiy, janubiy sharqiy qismiga, ya'ni Singapur, Koreya, Yaponiya va boshqa davlatlarga yo'naltirilgan. Listing kompaniyamiz birinchi Gonkong qimmatli qog'ozlar birjasida, keyin Singapur qimmatli qog'ozlar birjasida ro'yxatga olindik. Shunday qilib biz o'z biznesimizni aynan Sharqiy Osiyo hududidan ilgari sura boshladik deb ayta olamiz. O'zbekistonlik ishbilarmonlar bilan olib borgan muzokaralarimizdan so'ng siz asosan G'arb va Arab davlatlari bilan biznesni kengaytirishga e'tibor qaratganligingizni angladik. Garchi biz boshqa hududlarda ishlayotgan bo'lsak-da, bu qo'shma loyihalarni tashkil etish uchun katta imkoniyatlarga ega ekanligimizdan dalolat beradi. Davlat rahbarlari ta'kidlaganidek, tog'kon sanoati, qishloq xo'jaligi, moliya, bank sohalarida biznesni rivojlantirishni qo'llab-quvvatlashdan ikki davlat ham manfaatdor. Shuning uchun biz Janubiy Sharqiy va Sharqiy Osiyo bozorlarida ishlash imkoniyatlarini birlashtira olamiz. Biz ishimizni O'zbekiston bozorida elektron tijoratni rivojlantirishdan boshlashimiz mumkin. Chunki Osiyolik investorlar bu yo'nalishda harakat qilishdan manfaatdor. Qolaversa, moliya va bank xizmatlari ko'rsatish sohasida ham yaxshi yo'lga qo'yilgan biznesimiz bor. Bu yo'nalishda bozoringizdagi boshqa hududlardan ham kelgan investorlar bilan ham hamkorlikda loyihalar ishlab chiqishimiz mumkin. Shuningdek, bu borada 3-chi davlatlardan investorlarni jalb qilish imkoniyati mavjud. Natijada ulkan Xitoy bozoriga hamkorlikda ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni yetkazib berish imkoniyati yaratiladi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha aniq takliflar berildi. Albatta, bu ikki mamlakat uchun da birdek manfaatli bo'ladi. Oliy darajadagi O'zbekiston-Mo'g'uliston muzokaralari yakunlangach, Ko'ksaroy qarorgohida daraxt ekish marosimi bo'lib o'tdi. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Oxnagin Xurelsuq xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik, ikki tomonlama munosabatlar tarixida yangi sahifa ochishga bo'lgan o'zaro intilish ramzi sifatida faxriy mehmonlar xiyobonida daraxt ekdilar. Mo'g'uliston prezidenti Oxnagin Xurelsuq davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Toshkent shahridagi texnoparkka tashrif buyurdi. Oliy martabali mehmonga texnopark korxonalarida ishlab chiqarilayotgan keng turdagi yuqori texnologik mahsulotlar, jumladan qurilish sanoatida zarur bo'lgan maishiy texnika namunalari namoyish etildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan sanoat majmuasida umumiy qiymati 365 million dollar bo'lgan 16 ta ishlab chiqarish quvvati joylashgan. Bu yil logistika markazi ham ish boshlaydi. Mahsulotlar xorijiy brendlar ostida va ularning nazoratida ishlab chiqariladi. Ichki va tashqi bozorlarda katta talabga ega. O'zbekiston va Mo'g'uliston davlat rahbarlari bizani korxonamizga tashrif buyurdilar. Bizlar uchun bu katta sharaf desek bo'ladi. Bizani korxonamiz yanada shu Mo'g'ulistonli kompaniyalar bilan, Mo'g'ulistonli hamkorlar bilan hamkorlikni kengaytirish ustida ishlayapmiz. Tashrif buyurgan mehmonlarga shaxsan Mo'g'uliston
rahbariga ham biz amalga oshirilgan loyihalar haqida ma'lumot berib o'tdik va amalga oshirilayotgan yangi loyihalar bo'yicha katta qiziqish uyg'ondi tashrif buyurganlarda. Ayniqsa nafaqat an'anaviy mahsulotlar uchun, balki xom ashyo sektorida ham bizning korxonamizda mis mahsulotlari ham, mis quvurlari ham ishlab chiqariladi. Bu mahsulotga ham katta qiziqish uyg'ondi mehmonlarda. O'ylaymizki, kelajakda biznes aloqalarimiz yanada chuqurroq rivojlanadi. Bugungi kunda texnoparkda ishlab chiqarilgan mahsulotlar 10 davlatga eksport qilinmoqda. Ular orasida Mo'g'uliston ham bor. 2023 yildan boshlab texnoparkda ishlab chiqarilayotgan isitish radiatorlarini Mo'g'ulistonga yetkazib berish boshlangan. Texnopark bilan tanishuv jarayonida prezidentlar ikki mamlakatning kompaniyalari ishtirokida yuqori texnologik mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirish, O'zbekistondan maishiy texnikalarning boshqa turlarini ham eksport qilish bo'yicha fikr almashdi. Ikki davlat yetakchi korxonalari kooperatsiyasini kengaytirish, o'zaro tajriba almashish, ilg'or texnologiyalar va innovatsiyalarni transfer qilish muhimligini ta'kidladilar. Visit of our president to Uzbekistan. Prezidentimizning O'zbekistonga davlat tashrifi juda muhim hisoblanadi. Uchrashuvlarda davlatlarimiz o'rtasidagi samarali hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, imzolangan shartnomalar nafaqat mamlakatlarimiz o'rtasida siyosiy aloqalarni, balki iqtisodiy, savdo, madaniyat sohalaridagi hamkorlikni yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Ular yangi transport yo'laklarini ochishda ham muhim. Ikki davlat o'rtasida tarixan aloqalar yaxshi rivojlangan. Ushbu tashrif esa xalqlarimizning bir-biriga yaqinligini yanada mustahkamlaydi va ikki tomonlama aloqalarni yanada kengaytirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Bu muvaffaqiyatli aloqalarning hali boshlanishi deb hisoblayman. Davlatlarimiz o'rtasidagi diplomatik munosabatlar o'rnatilganiga 30 yildan oshdi. Biz yangi bozorlarni ochishimiz lozim. Shuningdek, xalqlarimiz o'rtasidagi turizm, qishloq xo'jaligi, bank, moliya, konchilik, ta'lim, sog'liqni saqlash kabi sohalarda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish lozim. Quvonarlisi, bizning sog'liqni saqlash markazimiz o'z filialini Toshkentda ochish arafasida. Biz tibbiyot sohasidagi xizmatlarimizni O'zbekiston aholisiga taklif etishdan mamnunmiz. O'zbekiston Markaziy Osiyoning qoq markazida joylashgan muhim davlat va shu sababdan ham tarixan mavjud bo'lgan aloqalarimizni qayta tiklashimiz va rivojlantirishimiz lozim deb hisoblayman. Shuningdek, mamlakatingiz juda tez sur'atlarda rivojlanmoqda. Ko'plab samarali iqtisodiy va ijtimoiy islohotlar amalga oshirilmoqda. Aynan shu jihatlar bizni yurtingizga kelishga undaydi. Biz o'zaro bilim va tajriba almashishimiz kerak deb hisoblayman. Yana bir ustuvor jihat, hamkorligimizni kengaytirish uchun katta potensial mavjud. First of all, this is a very historical visit. Avvalambor bu mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilgandan buyon ilk tarixiy tashrifdir. Bugun ikki mamlakat prezidentlarining uchrashuvi juda sermahsul bo'ldi. Hozirda aloqalarimiz turli jabhalarda rivojlanib bormoqda va keyingi 3-10 yillikda yanada samarali bo'lishiga ishonchimiz komil. Biz hamkorlik qilishimiz lozim bo'lgan barcha sohalar bo'yicha fikr almashdik. Ayniqsa qishloq xo'jaligi, ta'lim, qurilish va boshqa barcha sohalar bugungi muloqotimizning asosiy mavzusiga aylandi. Davlat rahbarlari ikki mamlakat hamkorligini keyingi bosqichga olib chiqishga qaror qilishdi. Bosh vazir o'rinbosarlari ikki hukumat o'rtasidagi komissiyaga rahbarlik qiladi. Ular yangi reja taraqqiyotimizning yo'l xaritasini ishlab chiqadilar. Bugun ikkita hujjatga qo'l qo'ydik. Shundan bittasi ishbilarmon kengashini tashkil qilish. Ishbilarmon kengashida aynan ikki davlatda o'zini ishlab chiqarayotgan mahsulotlarini ikki davlat orasida eksport importni oshirish. Ya'ni O'zbekiston uchun eng asosiy birinchi qiziqarli taraflardan bittasi asosan ularda o'sha qishloq xo'jaligi, ya'ni o'sha chorvachilik rivojlangan. Shu sababdan bizlarga eng asosiy bozorlarimizdan degi ularga qo'shimcha mahsulotimizdan eksport qilish. Bu elektrotexnika mahsuloti, qishloq xo'jalik meva sabzavot mahsulotlarini u yerda alohida bir bozor tashkil qilib, shu bozorda o'zimizdan mahsulotlarni sotish yo'lga qo'yishni o'zimizga vazifa qilib oldik. Chunki bugungi kunda ularga elektrotexnika 100% import bo'ladi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari, meva sabzavotlari 90% import bo'ladi. Bizga qulay logistika sharoitlari bor, ya'ni bu o'sha Rossiya orqali, Xitoy orqali kirilsa talab ham bor. Ikkinchisi, ularda juda katta kon metallurgiya, ya'ni xomashyo, yerosti boyliklari ko'p. Mis va boshqa mahsulotlari ular bilan birga hamkorlik, ya'ni ulardan yarim tayyor mahsulotni O'zbekistonga import qilib, o'zimizda chuqur qayta ishlab tayyor mahsulotni olib chiqish kelishuvlari imzolandi.
Bu nima beradi? Bu ertaga bizga qo'shimcha xomashyo mahsulotlar turib ko'payishga olib keladi. Я являюсь председателем межпарламентской группы монгольско-узбекской. Men Mo'g'uliston-O'zbekiston parlamentlararo guruhi raisiman. Prezidentimizning tashrifi munosabatlarimizni rivojlantirishda biz uchun juda muhim va bugun mamlakat rahbarlari bilan yig'ilish chog'ida hamkorlikni rivojlantirish borasidagi qadamlarni muhokama qildik. Savdo-sotiq, sanoat va madaniy sohalar, shuningdek, parlamentlararo munosabatlar ham shular jumlasidan. O'zbekiston ushbu tashrifni yuqori saviyada tashkil etayotganligi uchun o'z minnatdorchiligimni izhor etmoqchiman. Aniq masalalar mamlakatlarimiz rahbarlari tomonidan muhokama qilindi. Ishonchim komilki, bizning bu munosabatlarimiz yaqin kelajakda tez sur'atlarda mustahkamlanib boradi. Menimcha, eng muhimi savdo-sanoat, qishloq xo'jaligi, ilm-fan sohalarida aloqalarni keyingi bosqichga olib chiqish. Yana bir narsani qayd etib o'tishim kerakki, qurilish sohasida ham yangi qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha munozaralar bo'lib o'tdi. Unda Ulan-Batorda O'zbekistondagi singari turar-joy komplekslarini qurish masalalari ham o'rin oldi. Развиваться в ближайшем будущем. Мы уже первый раз после 90-х годов прошлого столетия подписываем. Oradan qancha vaqtlar o'tib, O'zbekiston va Mo'g'uliston fanlar akademiyalari o'rtasida bu kun muhim hujjatga qo'l qo'ydik. Bu o'zaro hamkorligimizni rivojlantirishga oid bo'lib, mohiyati jihatidan chuqur ma'noga ega. Fan va texnologiyalar, kimyo sanoat sohasida olimlarimiz o'rtasida ma'lum bir aloqalar bo'lgan. Ular bugungi imzolangan hujjatlar misolida yana qayta jonlandi. Maqsadimiz nafaqat kimyo sanoati, balki tabiiy resurslarni qayta ishlash hamda ijtimoiy sohalar, jamoat institutlari va tabiiy fanlarni o'rganishdir. Mazkur tashrif yakunlari bo'yicha O'zbekiston Fanlar Akademiyasi delegatsiyasini Mo'g'ulistonga tashrifini kutmoqdamiz. Shundan so'ng biz aniq yo'l xaritasini belgilab olamiz. Chunki bu hamkorlikning natijalaridan ikki tomon ham manfaatdor. Bu boradagi samarali loyihalarni amalga oshirish uchun bizga malakali kadrlar kerak. Shuning uchun o'zbekistonlik aspirantlarni Ulan-Batorda, mongoliyalik yosh ilmiy tadqiqotchilarni Toshkentda o'qib, malaka oshirishni rejalashtirmoqdamiz. Bunda albatta ikki mamlakat prezidentlarining ochiqlik siyosati muhim o'rin tutadi. O'ylaymanki, bu tashrif O'zbekiston-Mo'g'uliston hamkorlik munosabatlarini yangi bosqichga olib chiqadi. 70-90 yillar davomida 2000 dan ortiq Mongoliya fuqarolari O'zbekistonda ta'lim olgan va hozirgi kunda ular muvaffaqiyatli Mongoliyaning iqtisodiyotining barcha sohalarida o'zining faoliyatini olib borishmoqda va ushbu sohani yanada rivojlantirish bo'yicha, ya'ni nafaqat ta'lim sohasida ilmiy tadqiqot ishlarini birgalikda amalga oshirish borasida kelishildi. Endi bu nima asosiy urg'u berilyapti hozir qishloq xo'jaligiga, chorvachilikka, geologiyaga, kon ishiga, turizmga, mana shu yo'nalishlarda hamkorlikda kadrlar tayyorlab, kelajakda mana shu ikkita davlatga ham samara beradigan loyihalar, ya'ni ilmiy tadqiqot ishlari ham bajarilishi ko'zda tutilmoqda. Ya'ni ikkita davlatni oldida turgan muammolar mana shu chorvachilik sohasida bor, qishloq xo'jaligi sohasidagimi, geologiya sohasidagi muammolarni yechimiga qaratilgan yirik-yirik loyihalar demak amalga oshiriladi. Bunda ikkita davlatning, ya'ni Mongoliya va O'zbekiston olimlari qatnashadi. Yana bitta alohida urg'u berilgan narsa talabalar almashinuv dasturi va ularga talabalarga grant berish. Masalan, Mongoliyaning fuqarolariga O'zbekistonda o'qish uchun grant berish. Xuddi shunaqa bizning talabalarimiz Mongoliyada o'qish uchun grantlar ajratish bo'yicha ham kelishildi. O'ylaymizki, bugungi ikkita davlat rahbarlarining uchrashuvi kelajakda ilm-fan, ta'lim sohasida rivojlanishiga bir turtki bo'ladigan bir voqelik bo'ldi. Mana bugun imzolagan hujjatimizni Mongoliyani poytaxti bilan shaharlari aro iqtisodiy yo'nalish bo'yicha, savdo yo'nalishi bo'yicha, gumanitar yo'nalishlar bo'yicha, ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'zaro hamkorlik hujjatini imzoladi. Yo'l xaritada aniq ravishda hammasi yozib qo'yilgan. Bugungi kunda sanoat yo'nalishidagi va ta'lim yo'nalishidagi imkoniyatlarimizni, turizm yo'nalishidagi imkoniyatlarimizni butkul foydalanilmayapti. Savdo-iqtisodiy aloqalarni agar tahlil qiladigan bo'lsak, bizani ham imkoniyatimizni juda ham yuqori elektrotexnika sohasida, mashina sozlik sohasida, oziq-ovqat sohasida katta imkoniyatlarimiz bor. Bundan tashqari, mana hamkorlarimiz bilan suhbatlashganimizda ularni O'zbekistonga, O'zbekiston tarixini bilishga, o'rganishga, ko'rishga juda ham katta qiziqish bor. Sababi eski tarix agar ko'taradigan bo'lsak, u yerda albatta bitta
Xorazm, Urginch o'rni bor bularni tarixida. Shuning uchun bu bugungi imzolangan hujjat bizani o'rtamizdagi barcha shu yuqorida aytgan sohalarda ishni amalga oshirishga, biznes, ta'limni, turizmni uzviy bog'lashga katta o'rin tutib imkoniyat yaratadi. So we signed a cooperation MOU between Tashkent City and Ulaanbaatar City. Biz Toshkent va Ulaanbaatar shahri o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish bo'yicha anglashuv memorandumini imzoladik. Hujjat ikkita sohadagi hamkorlikni qamrab olgan. Birinchisi bu savdo, iqtisodiy jumladan biznesda va xususiy sektorda fikr almashishga yo'naltirilgan. Shuningdek, xususiy sektordagi aloqalarimizni kengaytirish maqsadida qo'shma tadbirlar, konferensiyalar, uchrashuvlar o'tkazish ham nazarda tutilgan. Shubhasiz, bu orqali ikki davlat o'rtasidagi biznes aloqalar yanada rivojlanadi. Ikkinchi yo'nalish esa bu turizm. Ulaanbaatar va Toshkent shaharlari tarixan bir-biriga yaqin bo'lgan. Shuningdek, madaniy jihatdan ham azaldan kuchli tarixga ega. Bu borada ham o'zaro tajriba almashamiz. Ikkala davlat o'rtasida turizm sohasi rivoji katta ahamiyat kasb etadi. Biz mamlakatingizda turizm kompaniyalarini ochishni rejalashtiryapmiz va ko'plab kompaniyalarni bunga chorlayapmiz. Bu orqali turizm sohasida o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Umuman ushbu hujjat nafaqat sohalardagi hamkorlik, balki xalqlarimiz o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlashga ham xizmat qiladi deb o'ylayman. Prezident matbuot xizmatining xabariga ko'ra, bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putinning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari Dog'istonda sodir etilgan terrorchilik harakatlari munosabati bilan chuqur hamdardlik bildirdi. Halok bo'lganlarning oilalariga ta'ziya va dalda so'zlarini bildirdi. O'zbekiston prezidenti bu g'ayri-insoniy zo'ravonlikni qat'iy qoraladi hamda xavfsizlik sohasidagi umumiy tahdidlarga qarshi kurashda tegishli tuzilmalar o'rtasidagi faol hamkorlikni davom ettirishga tayyorligini bildirdi. Shuningdek, 26-28 may kunlari Rossiya Federatsiyasi prezidentining O'zbekistonga tarixiy tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ham muhokama qilindi. Kelgusidagi, shu jumladan ko'p tomonlama tashkilotlar doirasidagi tadbirlar rejasi ham ko'rib chiqildi. Dasturimiz davom etadi. Yana kunning asosiy mavzusiga qaytamiz. Mo'g'uliston prezidenti davlat tashrifi doirasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatida uchrashuv o'tkazdi va Toshkentda Mo'g'uliston elchixonasining rasmiy ochilish marosimida ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatida davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'lib turgan Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurelsuh bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Tashrif doirasida ikki mamlakat yetakchilarining oliy darajadagi muzokaralari ochiq va ishchan muhitda bo'lib o'tgani, muloqotning samarali natijalari haqida so'z bordi. Bu tarixiy tashrif mamlakatlarimiz do'stligini mustahkamlash va ko'p qirrali hamkorlikni rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega ekanligi qayd etildi. Davlat tashrifi davomida imzolangan jami 14 ta hujjat mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni yangi bosqichda rivojlantirish, O'zbekiston va Mo'g'uliston munosabatlari tarixida yangi sahifa ishga turtki bo'lishi aytib o'tildi. Keyingi yillarda ikki mamlakat o'rtasida tovar ayirboshlash hajmi izchil o'sib bormoqda. Yetakchi kompaniya va korxonalar o'rtasida hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilayotgani ta'kidlandi. Uchrashuvda madaniyat, ta'lim, turizm sohalarida faol almashinuvlarning yo'lga qo'yilishi xalqlarimizni yanada birlashtirishga xizmat qilishi aytib o'tildi. Parlamentlararo aloqalarni mustahkamlashga ham alohida e'tibor qaratildi. Xususan O'zbekiston-Mo'g'uliston parlamentlari do'stlik guruhi o'rtasidagi munosabatlarni faollashtirish va parlamentlararo hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqish taklif qilindi. Munosabatlarning huquqiy asoslarini mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Senati va Mo'g'uliston Buyuk Davlat Xurali o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi memorandumni ishlab chiqish va imzolash masalasi qo'llab-quvvatlandi. Mo'g'uliston prezidenti Uxnagin Xurelsuh Oliy Majlis Senatining faxriy mehmonlar kitobida dastxat yozib qoldirdi. O'zbekiston va Mo'g'uliston o'rtasidagi ko'prik vazifasini bajaruvchi yangi tashrif manzili. Mo'g'uliston prezidentining yurtimizga tashrifi doirasida ushbu mamlakatning O'zbekistondagi ilk elchixonasi o'z faoliyatini boshladi. Uning ochilish marosimida Mo'g'uliston prezidenti va boshqa rasmiylar ishtirok etdi. Qayd etilganidek, ikki davlat rahbarlarining 2022 yilda Samarqandda, 2023 yilda Dubay shahridagi muloqotlarida Mo'g'ulistonning O'zbekistondagi elchixonasini ochish tashabbusi ilgari surilgandi. Endilikda xalqlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlar дипломатик алоқалар билан янада мустаҳкамланади. Сегодня очень исторический
Bugun tarixiy kun, ikki mamlakat prezidentlarining o'zaro samarali muloqotlariga hamohang ravishda Mo'g'ulistonning Serquyosh O'zbekistondagi elchixonasi ochildi. Bu ikki tomonlama aloqalar istiqbolda juda muhim ahamiyatga ega. Prezidentlarimiz mamlakatlarimiz o'rtasida ko'p tomonlama siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy va boshqa sohalardagi hamkorlik rivojiga daxldor ulkan maqsad qamrab olgan yo'l xaritasini taqdim etdi. Men juda mamnunman. Birinchi elchi sifatida O'zbekiston va Mo'g'uliston o'rtasidagi diplomatik aloqalar tarixidagi mas'uliyatli vazifaga kirishayotganimdan. Men o'z salohiyatimni ikki davlat va xalqlarimizning o'zaro manfaatli aloqalari yo'lida safarbar etaman. Oldimizda juda katta ishlar turibdi. Tadbir davomida mehmonlar elchixona binosini ko'zdan kechirishdi. Bu yerdagi muloqotlarda ko'p tomonlama munosabatlarga oid yangi kelishuvlar, xususan savdo, iqtisodiy, madaniy, gumanitar, turizm kabi sohalarga oid investitsiyaviy loyihalarni amalga tatbiq etishdi. Diplomatik korpus vakillari oldida turgan vazifalar xususida fikrlashildi. E'tirof etilganidek, yangi O'zbekistonning qo'shni davlatlar bilan hamkorlikni mustahkamlash, mintaqalararo o'zaro bog'liqlik masalasini ilgari surishga qaratilgan pragmatik tashqi siyosati ikki mamlakat o'rtasida ko'p qirrali muloqot rivojiga yangi surat baxsh etmoqda. Bu albatta tashqi siyosat idoralari o'rtasidagi hamkorlikda yangi mazmun va mohiyat kasb etadi. Yurtimizda Mo'g'uliston elchixonasining ochilishi barcha sohalardagi o'zaro manfaatli aloqalarni yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qiladi.